Endi bo'lsa ikkinchi videom. Qichit quvvat haqida. Buni arpa qaynagan suvga damlasangiz, masalan, bir osh qoshiqmi, 200 gram, 200 gram arpa qaynagan suvga damlab tur, 1 soat, 2 soat turgandan keyin mana shuni iching. Masalan, kun davomida iching bir, 10-15 kun ichiga shunday qilib. Astmadan qutulasiz. Bronxit, bronxiyal astmadan, bronxiyal astmalardan qutulasiz, allergiyadan qutulasiz, ey baraka topkurlar. Tushundingizmi? Yo'tal, po'tal anemiyadan qutulasiz, terilaringiz go'zallashadi, yosharasiz. Agar buni ko'p usuli bordan hozir video yetmay qolar. Tushundingizmi? Video yetmay qolar, vaqt yetmay qolar. Urug'i prostata, mrostata, urug'ini yeb yuring, ezib-ezib asalgarlashtirib. Shunaqangi quturib ketasizki, ya'niki qo'chqor bo'lasiz, qo'chqor. Bronxit, bronxiyal astma. Bundan oldingi videomda saraton haqida gapirgandim. Keyin железно дефицитная анемия, ya'niki temir moddasi kimda kam bo'lsa, tirnoqlar oqarib-oqarib qoladi. Qon kamlarga voy iching. Bu yana bir tuda kasalliklarga. Videom yetmay qoladi, ming afsus. Tushundingizmi? Hozircha shuni bilib turing, ya'niki astmani davolashini, qolganini sekin-sekin aytaman. Xo'p.